Bismillah. Alhamdulillah. Robbim Allohim, eng avvalo inson qilib yaratganing uchun, qalbimizni iymonga to'ldirayotganing uchun, ko'zlarimizga dunyo go'zalliklarini sig'dirayotganing uchun, butun tana a'zolarimizni o'zimizga sog'lom xizmat qildirib qo'yganing uchun, Robbim Allohim, izzating qadar, buyukliging qadar, yer-u osmon kengligi qadar o'zingga behisob hamdu sanolar bo'lsin. Robbim, bizga bergan, berayotgan ne'matlaring shu qadar ko'pki, shukrni ado etib bo'larmikinmiz? Robbim Allohim, mehribonim, o'zingga hamd bo'lsin. O'zing rozi bo'ladigan bandalaring qatorida qilgin. Allohim, mehribonim, seni shunaqangi yaxshi ko'raman Robbim. Allohim, o'zing rozi bo'lgin bizlardan. Umrimiz so'ngigacha Allohim, o'zing rozi bo'ladigan yo'llarda yurishligimizni, so'nggi so'zimiz la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bo'lishligini o'zing nasib et.